Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlarga oddiygina Gulkaromdan ikki xil mazali, mayonezli va mayonezsiz salat tayyorlashni ko'rsataman. Birinchi bo'lib ishimizni Gulkaromni bo'laklarga bo'lib, tuz va suv solib 7-10 daqiqa davomida gazda pishirib olamiz. Karam pishib chiqqandan so'ng ezilib ketmasligi uchun issiq suvini to'kib tashlab, muzdek suvga solib qo'yamiz. Salatimiz yanada mazali chiqish uchun mol go'shtini yog'siz qismini yupqa qilib to'g'rab, idishimizga ozgina yog' solib, go'shtni suvi chiqquncha qovurib olamiz. Bir dona sarimsoqni qirg'ichdan chiqarib, 1 choy qoshiq tuz, 1 choy qoshiq quritilingan qalampir qo'shamiz. Go'shtimiz yumshoq va mazali bo'lib chiqish uchun ozgina soya va ozgina suv qo'shib 5 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Salatimizni yanada boyitish uchun bodring va pomidorni videoda ko'rsatilgandek qilib to'g'rab, pishirib olingan Gulkaromni yarmini shu salatga, qolgan yarmini esa mayonezli salatga olib qo'yamiz. Salatni yanada xushxo'r qiladigan ko'k piyoz va kashinchni yirik qilib to'g'rab solamiz. Ustidan pishgan go'shtlarimizni solib, yaxshilab aralashtirib 5-10 daqiqadan so'ng bemalol iste'mol qilsangiz bo'ladi. Shu o'rinda sizlarga kattakon rahmat deb qolaman. Menga ishonch bildirib, qo'llab-quvvatlab kelayotganingiz uchun. Bu ijodkor uchun qo'shimcha kuch beradi. Endi esa mayonezli salatimizni tayyorlaymiz. Gulkaramni qolgan qismini idishga solib, 200 gram mayonez, 2 dona sarimsoqni qirg'ichdan chiqarib, tabga ko'ra tuz va murch solib, ukrobni mayda, pomidorni esa yarim oy shaklida to'g'rab solamiz. Do'stlar, oddiygina Gulkaromni ikki xil mazali salatimiz tayyor. Retsept yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlanib qo'yishni unutmanglar. Sizlarga qaysi biri ko'proq yoqdi? Kommentariyada fikringizni yozib qoldiringlar. Video yoqqan bo'lsa, sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rgan vaqtingizga rozi bo'linglar.